Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun sizlarga Polarstan GC01 avtomobilini qisqacha tanishtirib o'taman. Polarstan GC avtomobilimiz gibrid avtomobillar sarasiga kiradi va gibrid hisoblanadi. Bu avtomobilimizda 3 ta motor mavjud. Oldida va orqada va benzinli motor, ya'ni u benzinli motorimiz generator vazifasini bajaradi. Benzinli motorimiz 1.5 turbo hisoblanib, 2 ta motorga, oldi va orqa motorga tok ishlab chiqarish vazifasini bajaradi. Endi benzinli motorimiz 1.5 turbo hisoblanadi. 1.5 turboli benzin mashinamizning dvigateli bu yerda joylashgan bo'lib, ya'ni 1.5 turbo 152 ot kuchga ega benzinli dvigatel joylashgan. Buning vazifasi 56 kilovatlik zaryadchi batareyani zaryadlash va oldi va orqada joylashgan motorni ta'minlaydi. Elektr toki bilan ta'minlashdan iborat. Mashinamiz shinalari 275x45x21 Scorpion. Avtomobilimizning uzunligi 5 metr 30 cm'dan iborat. Balandligi esa salakan mana 2 metrdan iborat. Eni esa 1.90 dan iborat. Salakan shu tarzda ochiladi. Bagaj qismida nimalar bor? Bagaj qismi ning ichi kengligi, ya'ni sig'imi 560 litrni tashkil etadi va bagajimizda mashinamizni o'ziga o'zining mana abzatining zaryadchilari bor va chexollari va yumshoq yostiqchalari bor, ya'ni bu sidinaga qo'yiladi, sidinaning tepasiga qo'yiladi. Ularni albatta beramiz o'zlari bilan birgalikda. Lekin bu yotkizilsa, bu bagaj orqa qismidagi hozir ochilarmikin? Buni yotkizsak 1300 litrni tashkil etadi bagaj qismi. Bu ikkinchisini ham hozir ochib ko'rsataman. Ikkinchisini ochib ko'rsataman mana. Bu holatda bo'ladi va bular bemalol joylashadi. Mana joylashtirib qo'yaman. O'zining maxsus zaryadchiklari bor. Zaryadchikni istab bilmaysizlar. Bu joyda kichkinagina joyga damolishga ketayotganlarda shashir siqlarini, pichoq shunga o'xshagan narsalarni qo'yib qo'ysalar bexotirjam ketasizlar ekan. Endi yopib qo'yamiz. Kapotning pilososlari ham bor, mavjud. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Davochi deyiladi. Davochi. Mana o'zi tortib oladi. Kamerasi bor, bitta, ikkita orqada kameralari bor. Hatto buni o'zining zapaska balonlari bor. Zapaska balonlar bu elektromobillarda birinchi bor chiqyapti. Orqasida ko'rishlar mumkin. Avtomobilimizning yana bir xususiyatlari, kapitansiy sidini ikkita. Litokuzlarda bitta bo'lsa, bunda ikkita mana. Buni eslanglar, mana o'zi avtomatik bu yoqqa ketadi. Ya'ni bu tarafdan orqaga o'tib ketish mumkin. Eslanglar, o'z joyiga qaytadi. Endi buni naqa tarafdan o'tib olamiz va ko'rsatib o'tamiz. Bismillahirrohmanirrohim, hammamizga nasib qilsin. Bu joyda joylashgan sensorning tugmalari, bu kapitan sidinani va bu yerda pastakanchilar joylashgan. Buni hatto yotib ketsangiz ham bo'ladi. Mana hozir mana shu holatda joylashadi. Bu tugmani eslanglar, mana. Old sidinga kiradi, orqa sidinga ketadi mana va chiqadi. Ko'rishlar mumkin mana. Ya'ni eslanglar, bu o'z holiga qaytadi. Ko'rdinglar, bu joydan abduf, abagrif oldi orqa holatni boshqarsanglar bo'ladi. Buni joyga qaytarib qo'yaman. Va bu yerda zaryadchik, avto bu yerda ham mavjud, mana adduf abagrif signallar boshqarsa bo'ladi. Zaryadchiklari bor va eng muhim narsalardan biri bu yerda kattagina monitor ham mavjud. Bu joylashib olib bemalol xohlagan YouTube'ga, internetga ulab olgan holatda xohlagan videolarni ko'rib ketishlar mumkin. Shinalar pilsosli, bular sensorlik va
peçkeler ham bu yerde var ekan, peçke yani deflektörler var ekan bu. Deflektörler var ekan, var. Şimdi bunu panorama tomu mavcut. Panoramalar ham açıladı. Şu maşına kırsa da maşına narxini aytib o'tamiz oxirida akalar. Narx qancha deydiganlar uchun. Endi esa oldi qismiga o'tamiz. Ko'rdingizlar, oldi qismida bunaqa ruchkalar mavjud, chunki mashina yerdan anchagina baland, balandlik hisobiga ruchkalar qo'yilgan. Bu gelikdagi o'xshagan holatda. Bemalol chiqib, o'rnashib olishlar mumkin. Avtomobil 360 gradus kameralar mavjud va eng muhimi Li'larda, Li9larda yo'q narsa bu ingliz tilida ham bo'lgan. Ingliz tilida ham joylashgan, mana ko'rishlar mumkin. İngiliz tilida ham bo'ladi. İngiliz va xitoy tilida chiqqan. Mashinamizda ham mana inglizcha ko'rishlar mumkin. Sport, eko va tog'da, ya'ni 5 xil yurishga mo'ljallangan. Tog'da, loyli hududlarda va qumda va qorli joylarda va balandliklarga chiqib ketishgan moslashgan, ya'ni 5 xil uslubda yuradi. Mashinamiz va mashinamiz zerkalkalari avtomobilimizning orqa kameralariga ulangan. Bu juda ham tiniq holatda ishlaydi. Va bu yerda ham panorama mavjud. Ochib hozir ochib ko'rsatamiz. Avtomobilimizda ko'rdinglar, mana panoramalari mavjud. Ochiladi, lekin lyuk bo'lib tepaga ko'tarilmaydi. Shuningiz ham bor. Avtomobilimizda yana bezprovodli zaryadchilar bor, 2 dona. Va buni bu yerda pilsoslar ekan, bardachoklari. Dokumentlarni joyiga solib qo'yaman. Avtomobilimiz Abduf, Abagrif, massajlar mavjud. Oldi 2 og' sidina va 2 ta kapitanskiy sidinalarda bu narsalar mavjud. Keyin bu 100 dan 0 dan 100 gacha bo'lgan holatda tezlikka 5.5 sekundda chiqadi. To'liq og'irligi lekin 3 tonnadan ortiq avtomobilni panoramalar yopib qo'yaman. Bu yerda esa mana bu narsasi olinadi ekan va ichi juda ham keng. Juda ham keng, xohlagan biror narsani solib ketishingiz mumkin ekan. Bu Artenning kichkina holatda yopilar ekan. Joylarga ham juda ham chiroyli tushdi. Avtomobilimizning narxiga kelib o'tsak, mashinamizning narxi 60 ming dollar. Everbright avtosalonidan xarid qilishingiz mumkin yoki pastdagi raqamlarga murojaat qilsangiz, sizlarga aniq manzil va ko'rsatmalarni yana ham berib o'tamiz. Sog'lik va salomatlikda ko'rishguncha.